Hammasini xohlayapsan, lekin hech narsaga erisha olmayapsanmi? Sen hammasini xohlading, shuning uchun hech narsa qilmading. Har kuni sen ijtimoiy tarmoqlarda yuzlab odamlarning hayotidagi eng zo'r lahzalarni ko'rasan. Kimdir notebook orqali millionlab pul topyapti. Kimdir ertalab soat 5 ta 10 kilometrlab yugurmoqda. Boshqasi o'rmonda uy qurib san'at bilan yashayapti. Yaponlik minimalistlar second rain qilayotgan mahsuldorlik ustalari, Balidagi sayohatchilar va Miyangning orqasida bir ovoz shivirlaydi. Men ham shunday yashamoqchiman. Faqat bittasi emas, ularning barchasi kabi. Biznes boshlamoqchisan, kitob yozmoqchisan, sportchi kabi mashq qilmoqchisan, sog'lom ovqatlanmoqchisan, dunyo kezmoqchisan, uylanmoqchisan, yolg'iz qolmoqchisan, boy bo'lmoqchisan, kamtar bo'lmoqchisan, san'at yaratmoqchisan, telefonni bir chetga qo'ymoqchisan. Hammasini bir vaqtning o'zida xohlaysan. Ammo ko'p narsa xohlaganingda hech narsa qilinmaydi, chunki fikring bo'linadi. Parokanda, imkoniyatlar haddan ortiq, solishtirish esa ich-ichingni yeydi. Kundalik ishingni boshlaysan, lekin biror narsaga diqqat qaratganingda birdan boshqa yo'l haqida o'ylay boshlaysan. Shu bilan bir rejadan boshqasiga o'tib yuraverasan. Oxiri scroll qilib, hech narsa qilmaganing uchun o'zingni ayblab tasalli izlaysan. Bu lifestyle FOMO, yashash tarzini qo'ldan boy berish qo'rquvidir. Va bu harakatni rivojlanishni o'ldiradi. Zamonaviy orzular inqirozi. Sen dangasa emassan, sen haddan ortiq charchagansan. Lekin mehnatdan emas, shaxsiyatdan. Ichingda juda ko'p sen bor. Har biri e'tibor so'rayapti. Tartibli-sen, soat 5 ta uyg'onmoqchi, ijodkor-sen, soat 2 gacha xushyor bo'lmoqchi. Tadbirkor-sen, brend qurmoqchi, ruhiy-sen, tinchlikka cho'kmoqchi. Ozod-sen, sayohat qilmoqchi, barqaror-sen, kundalik rejimni istaydi. Ularning bari haqiqiy, biroq barchasini bir paytda qilish, bir paytda yashash bu ruhiy virus. Bu ambitsiya emas, bu parokandalik. Sen o'zingni qaror qila olmayotgan deb o'ylaysan. Aslida esa bu shaxsiyat, haddan tashqari ko'pligidir. Aniqlik topilmaydi, aniqlik tanlanadi. Sen o'zing yo'lingni belgilovchi ishorani kutib topmaysan. Yo'lni aniqlash boshqa yo'llardan voz kechish bilan boshlanadi. Qaytaraman, yo'lni aniqlash boshqa yo'llardan voz kechish bilan boshlanadi. Bu og'riqli bo'lishi mumkin. Bu sening ichingdagi boshqa imkoniyatlarni qo'shtirnoq ichida o'ldirishga o'xshaydi. Lekin aslida bu butun bo'lish uchun zarur bo'lgan kesishdir. Sen hamma narsa bo'la olmaysan, ammo bir narsada to'liq yashashing mumkin. Tarqalgan istaklar hech qachon chuqurlikka olib bormaydi. Bitta yo'lni tanla. Doimiy bo'lish shart emas, hozircha tanla. Chunki taraqqiyot uyg'unlikka bog'liqdir. Turmush tarzi, dizayni filtrsiz bo'lsa, tuzoqqa aylanadi. Bugun ilk bor biz yashayotgan davrda hayot tarzi mahsulotga aylandi. Odamlar shunchaki o'z hayotlarini emas, shaxsiyatlarini sotmoqda. Shuning uchun sen o'zingni furgonda yashash, Parijda roman yozish yoki 8 xonali media kompaniya yuritishni xohlayotgandek his qilasan. Lekin aslida sen u narsalarning o'zini emas, ular va'da qilayotgan hissiyotlarni xohlaysan. Ammo har ko'rgan ko'rgazmaviy orzuni qo'yish charchatadi, bo'shashtiradi. Sen ko'proq orzularga emas, senga filtr kerak. Aslida sening orzuying allaqachon mavjud. Qaytaraman, aslida sening orzuying allaqachon mavjud. U o'zing yoqtirgan ko'nikmalar, qadriyatlaring va chidashga tayyor bo'lgan muammolardan iboratdir. Lekin har hafta yangidan hayot rejasi yozaversang, birorta g'isht ham qo'yilmaydi. Harakat shaxsiyatni yaratadi. Hech narsa qilmaslikdan qutulmoqchimisan? Hamma narsa bo'lishga urinma. Bitta narsani tanla. Har kuni o'sha hayotda yashaydigan odam kabi harakat qil.
Mukammal reja shart emas. Boshlash kerak. Hamma narsani bilmaslik mumkin. Harakat qilish kerak va harakat qilish muhimroq. Shaxsiyat orzular bilan emas, qayta bajarilgan odatlar bilan shakllanadi. Takrorlayman, shaxsiyat orzular bilan emas, qayta bajarilgan odatlar bilan shakllanadi. Va bu takror uchun senga intizom kerak. Sen hammasini orzu qilishdan voz kechib, bittasini zo'r qilishni boshlashing kerak. Va vaqt o'tishi bilan bu bitta narsa tizimga aylanadi. Tizim esa hayot tarziga. Va o'sha hayot sening ichingda orzu qilganing emas, amalda yashaganing bo'ladi. Endi nima qilish kerak? Xo'p, birinchisi, yo'nalishni belgilab ol. Maqsad bilan emas, qadriyatlar bilan boshla. Hayotingda qanday hislarni bersin, kimlarga foyda keltirmoqchisan, qanday muammolar bilan kurashishga tayyorsan? Bu savollar javobi senga kompas bo'ladi, xarita emas. Ikkinchisi, shu yo'nalishda bitta loyiha tanla. Bu biznes bo'lishi mumkin, biror ko'nikma, hunardir, biror bir platforma va shunchaki 90 kun shu yo'nalishda to'liq harakat qil. Yo'lni o'zgartirma. Qiziq bo'lsa ham boshqa narsaga o'tma. O'zingni bo'lib tashlaydigan emas, birlashtiradigan tizim yarat. Uchinchisi, kun tartibingni kelajakdagi senga moslab tuz. Har soniyani hisoblab yurma, lekin quvvatni asraydigan tuzilma kerak. Ertalab ijod qilish uchun, tushdan keyin o'rganish uchun, kechasi dam olish uchun. Dopaminli scrollni marosimga almashtir. Tomoshani yaratishga, ya'ni Instagramda yoki YouTube'da soatlab video ko'rish o'rniga o'zing biror narsa yaratishga harakat qil. To'rtinchisi, diqqatni himoyalash uchun cheklovlar qo'y. Muvaffaqiyat bu orttirish emas, muvaffaqiyat bu ayirish. Platformalarni kamaytir, tanituvchilarni blokla, yo'q deb ko'proq ayt, kamroq narsa qil, yaxshiroq qil. Har bir cheklov kelajakdagi sen uchun ovoz. Har bir chegaraning ortida chuqurlik bor. Har hafta tahlil qil, har chorakda moslash, har kuni izchil bo'l. Yo'ling o'zgarishi mumkin, ammo faqat yetaklab borganingdagina. Har oy yangidan boshlash emas, bor narsani tahlil qilishni bil. Qaysi narsa meni quvvatlantirdi, nima kuchimni oldi, nimaga ko'p vaqt ajratsam bo'ladi. Yaxshilanish uchun mukammallik kerak emas, harakatni to'xtatmaslik kifoya. Sen boshqa odam bo'lishing shart emas. Sen faqat ortiqcha shovqindan, chalg'ishlardan o'zingga qaytishing kerak. Fokuslangan, intizomli, ongli hayot yaratuvchi sifatida. Bitta hayot, bitta yo'nalish va bitta tizim. Shuning o'zi kifoya. Endi borib barpo et. Maqola Muvaffaqiyat sirlari Telegram kanali uchun tarjima qilindi.